Negadir la'natlangan olmoslar chiqmayapti. Nega bunchalik omadsiz mana? Ye, nega bu chiqish yo'li toshlar bilan to'ldirildi? Arti yaramas degan toshlar yo'lni men ham chiqishim kerak endi-ku. Biz o'yin boshidan beri sandiq uy hayvonini yasamoqchi bo'lib yurgandik va vaqt yetib keldi. Biz uni yasadik. Qancha narsa sig'arkan? Voy xudoyim, buni ichiga butun sayyora va yana 4 ta blok sig'adi. Nega buni ertaroq yasamadik? Lekin yasamoqchi edik, yasolmadik. Va nihoyat uni ichiga meni ham solib yubor, charchadim. Qo'y, mana bu yerda it bor ekan, boqib olaylik. To'g'ri aytasan, bizga hamroh bo'ladi. Hozirroq boqib olish kerak. Bu yoqqa kel. Nechta o'rganasan? Bitta, ikkita, vo, ikkita o'rgandi. Yaxshi, kuchuk, ketdik. Endi biz birgalikda ov qilamiz, dunyolarni yo'q qilamiz. Bu it doim men bilan birga bo'ladi. Yo'q, bu it ovlashni ham bilar ekan. Qani, hozir ovchi itimizni tekshirib ko'ramiz. Qani, bos uni, bos, yo'q qil uni. Men senga ishonaman. Bitta sigirni bir soatdan beri o'ldira olmayotganda qaraganda, qonida haqiqiy ovchi qoni oqyapti. Ye, o'ldir endi. O'ldirsangchi? One hour later. Va nihoyat bu kunni hech qachon ko'rmayman deb qo'rqib ketishni boshlagandim. Hop, golem. Bu qishloqda ham golem bor ekan. Faqat bu safar biz bu golemga teginmaymiz. Chunki temirimiz shusiz ham yetarli. Bu qishloqda juda ham ko'p uylar bor ekan. To'g'rimi? Qishloqqa to'xta. Qishloqqa sen qaysi biriligingni aytma, o'zim taxmin qilaman. Xo'sh, bunisi boshini ko'proq qimirlatyapti. Ha, demak, katta ehtimol bilan tepadagisi. To'g'rimi qishloqqa? Seni topdimmi? Ye, bo'lmas ekan. Sen yo'q. Xullas, qishloqqa boshla. Mana shu mening binoyim va sen undan o'tishing kerak. Nima balo qilyapsan? Jim, men ko'z urishtiryapman. Ye, nima xalaqit berasan? Men bu bilan ko'z urishtiryapman. Hozir yutqazadi, qarab tur, qarab. Faqat men qarasam ochiladi. Sen million yil qarasang ham ochilmaydi. Men parkur qo'shganim yo'q. Bir blokli parkur. Bundan yugurib chiqib ketsa ham bo'ladi. Qara, bu yerda sen nima qilishing kerak? Bu olmoslardan bittasi mina. Sen haqiqiy olmosni topishing kerak. Aa, mana bunisi чё-то sasiyapti. Mayli, bunisini ko'raylikchi.